Homiladorlik va tug'ruq ayol salomatligini parcha-parcha qilib tashlashini bilarmidingiz? Tug'ruq vaqtida ayol kishi organizmidan 500 ml qon yo'qotadi. Tug'ruq vaqtidagi og'riq esa birdaniga 20 ta suyakni chirsillab sinishidagi og'riqqa teng bo'ladi. Homiladorlikda ayol organizmida 9 oy davomida homila o'sadi, rivojlanadi. 3,5-4 kilo tana vaznini yig'ish uchun esa homilador ayolni organizmidagi butun depo sarflanadi. Shu vaqtda ayol organizmida qandaydir o'zgarishlar bo'lsa, homilasiga to'g'ridan to'g'ri ta'sir ko'rsatmasdan qolmaydi. Farzand dunyoga keltirish shu qadar og'riqli va mashaqqatli bo'lishiga qaramasdan, opa singillarimiz nega homilador bo'lishni va ona bo'lishni orzu qilishadi deb o'ylaysiz? Chunki onalik bu baxt, farzand esa Allohning mo'jizasi. Qani edi, hurmatli erkaklar bu holatni naqadar mashaqqatligini his qilishganda edi, homilador ayollarga ko'proq mehrli va e'tiborli bo'lishardi.